2-fevral kuni O'zbekiston, Afg'oniston va Pokiston davlat rasmiylari o'rtasida bo'lib o'tgan yig'ilishda Mozori Sharif, Qobul, Peshovar temir yo'li qurilishi bo'yicha qo'shma harakatlar rejasi tasdiqlandi. Ushbu temir yo'l loyihasini amalga oshirish 21 asrda uch mamlakat uchun yangi davr va eng muhim voqea bo'ladi. Transport yo'lagi milliy iqtisodiyot va mintaqalar aro savdoning ravnaqi uchun yangi turtki beradi. Shuningdek, Afg'oniston va Pokistonning Markaziy Osiyo, Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi va Sharqiy Yevropa bozorlariga chiqish imkoniyatlarini to'liq ochib beradi. Mozori Sharif, Qobul, Peshovar temir yo'li qurilishi bo'yicha Afg'oniston, Pokiston hukumat a'zolari ishtirokida birinchi marta o'tkazilgan uch tomonlama uchrashuv haqiqatan ham tarixiy voqea bo'ldi. Pokiston portlariga chiqishi bo'yicha bir qancha harakatlar bo'lgan, lekin amaliy qadamlar amalga oshirilmagan. Prezidentimiz boshchiligida xalqaro maydonda 2018-yil ushbu tashabbus ilgari surilgan bo'lsa, oradan qisqa vaqt o'tib ushbu loyihani qurishga bir amaliy qadamlar qo'yildi. Bu birinchidan albatta o'sha ikki mintaqa, ya'ni Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo mamlakatlari o'rtasida iqtisodiy hamkorlikni rivojlanishga olib keladi. Masalan, birgina O'zbekiston misolida aytib o'tadigan bo'lsak, O'zbekiston hududidan Hindiston va Pokistonga to'g'ridan to'g'ri, ya'ni yo'lning mavjud emasligi natijasi bugungi kunda davlatlarimiz o'rtasidagi savdo aylanmasi 500 million dollarga yetadi. Vaholanki, Janubiy Osiyo mamlakatlarining yalpi ichki mahsuloti 3.5 trillion dollarni tashkil qiladi. Aholisining soni esa 1.9 milliardga yetadi. Ya'ni qanaqa yirik bozor shunda yonimizda turibdi. Mening nazarimda yana bir muhim omili ushbu loyihani Afg'onistonda tinchlik o'rnatishga bir yangi sahifa ochib beradi. Ya'ni bugungi kunda ushbu loyiha Afg'onistonda tinchlik o'rnatishga jalb qilingan barcha davlat manfaatlariga javob beradi. Buni biz o'sha dunyoning yetakchi hisoblangan Rossiya, AQSh, Xitoy davlatlarining rasmiy vakillarining o'sha chiqishlarida ham ko'rishimiz mumkin. Ular ushbu loyihani qurishda ishtirok etish xohishi borligini bildirib o'tishgan. Lekin masalan boshqa bir tomoni bor. Ya'ni Afg'onistonda tinchlik o'rnatilishini tarafdori bo'lgan, tinchlik o'rnatilishda manfaatdor bo'lgan xalqaro institutlar bor. Ularning barchasi bugungi kunda ushbu temir yo'lni qurilishga yordam berishlarini, undan manfaatdor ekanliklarini aytib o'tishmoqda. Bunga yorqin misol sifatida kuni kecha tashkil etilgan shu uch tomonlama uchrashuvda Yevropa rivojlantirish rekonstruksiya banki, Yevropa investitsion banki, Osiyo taraqqiyot banki, Islom taraqqiyot banki hamda Jahon banki vakillarining ishtirok etishlarini aytib o'tish mumkin. Oxirgi yana bir muhim masala, mani fikrimcha bu to'g'risida kechagi uch tomonlama uchrashuvda Jahon bankining Markaziy Osiyodagi mintaqaviy direktori Liliya Burunchuk ham aytib o'tdi. Ya'ni bugungi kunda davlatlar o'rtasida shakllangan yakdil yondashuv, shu kuchli siyosiy irodaning mavjudligi. Aynan mana shu omillar ushbu temir yo'lni kelajakda qurishga va uni bir amalda tatbiq etishga muhim bir poydevor sifatida xizmat qiladi. Bu temir yo'l Mozori Sharif, Qobul, Peshovar deb musammo bo'lgan bu katta ahamiyatga ega. Bu O'zbekistonga yuk tashish bo'yicha Afg'oniston orqali Pokiston yo Janubiy Osiyoga olib ketish uchun katta bir imkoniyat yaratadi. Albatta bu faqat O'zbekiston uchun emas, Afg'oniston uchun ham katta ahamiyatga ega. Afg'onistonga bu ish olib keladi. Afg'oniston uchun insonlarga tinchlik, barqarorlik keltirish uchun katta ahamiyatga ega. Albatta bu tashabbus O'zbekiston prezidenti janoblari Shavkat Mirziyoyev janoblari tarafidan tutilgan. Albatta bizga ko'p undan xursandmiz. O'zbekiston prezidenti janoblari tomonidan aloqalarimizni qaytadan tiklatadi. Bizga buni faxrlaymiz. Albatta Afg'oniston prezident janoblari va O'zbekiston prezident janoblari Shavkat Mirziyoyev bularning o'rtasidagi o'rnatilgan samimiy do'stlik rishtalari bizga katta yordam bergan. Mana shu Surxon Pulxumda infratuzilmasi bo'lsinmi yo bu Mozori Sharif, Qobul, Peshovar temir yo'li infratuzilmasi, bular hammasi bu ikki samimiy aloqalardan kelib chiqqan bir narsa. Hamisha O'zbekiston Afg'oniston aloqalari, munosabatlari doimiy va abadiy bo'lsin. Kecha bizning oilamiz uchun juda bir quvonchlik bir kun bo'ldi. Mana muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Afg'oniston delegatsiyasini qabul qilib oldilar. Men o'zim 20 yildan beri tadbirkor bo'lsam, shunga tadbirkorlik bilan shug'ullanayotganman. Misol, shuncha yilda faqat transport bilan bizlar nima qilaydik? Yuklarni tashib olib keladi. Endi bundan boyqa nafaqat bir transport, ana temir yo'ldan ham bo'lyapti. Vagonlab olib kelsak burga,
Burada nariyaqa toshsak juda imkoniyat yaratildi. Bunga juda xursandmiz. Ikkinchi tomonda mana bu Afg'oniston nima ta'lim markazi ochilgan Surxondaryo viloyatiga. Bizdan xursandchiligi shuki, o'zimdan mukammal shularga ta'lim ko'ryapti. Nasib bo'lsa kelajakda tugatib, Afg'onistonga borib temir yo'l mutaxassislik bo'yicha xizmat ko'rsatsa bo'ladi. Tarixiy bir voqea, nima qilamiz, buni qabul qilamiz, chunki oldindan misol Afg'onistonda nimasiga problemlar, muammolar ko'p edi. Hozir juda bir nima bo'ladi, qulaychilik yaratilyapti. Biz bundan juda ko'p rozimiz. Mutaxassislarning baholashlariga ko'ra, ushbu temir yo'l loyihasi istiqbolda Kobul koridori deb nomlanishi mumkin va multimodal transport koridoriga aylanishi mumkinligini baholashmoqda va ularning fikrlariga ko'ra, mazkur temir yo'l o'tadigan yo'nalish elektrlashtirilishi, avtomobil yo'llari o'tkazilishi, Mozor Sharifdan Torxamgacha bo'lgan hududda yoki bo'lmasa aynan ushbu hududlarda logistika markazlari bunyod etilishi, bundan tashqari esa havo yo'laklari ham ushbu yo'nalishda o'tkazilishi rejalashtirilgan va ko'zda tutilgan. Mazkur temir yo'lning eng muhim xususiyatlaridan biri shuki, Afg'oniston xalqi minglab, 10 minglab ish o'rinlari bilan ta'minlanadi. Va xalqaro ekspertlarning fikr mulohazalari ham aynan Toshkentning mintaqadagi temir yo'l diplomatiyasiga qaratilmoqda. Ya'ni Toshkent bu borada juda katta tajribaga ega. Buni tarixiy tajribasi timsoli sifatida ko'rishimiz mumkin. Biz shu tariqa Trans-Afg'on temir yo'l koridorlarini barpo etishda mintaqaviy markaz rolini bajarish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bizning hayotimizda, mintaqa hayotida o'ziga xos o'ringa ega siyosiy bir hodisa deb qarayman men. Nima sababdan? O'zbekiston hamisha mintaqada tinchlik tarafdori. Afg'onistonda har jihatdan osoyishtalik, tinchlik hukmron bo'lishi uchun kurashib keldi, sa'y harakatlar qilib keldi. Davlatimiz rahbari kechagi uchrashuvda ham asosan aytdilarki, har tomonlama hamkorlikni, osoyishtalik, tinchlik yo'lidagi hamkorlikning bugungi holatini saqlab qolish. Shu bilan birgalikda keyingi amalga oshishim lozim bo'lgan rejalarimiz, oldindan tasdiqlangan rejalarimizni amalga oshirishimiz kerak degan hayotiy fikrni ilgari surdilar. Eng muhimi Trans-Afg'on temir yo'li loyihasini ishlab chiqish va shu loyiha asosida ikki tomonlama yanada iqtisodiy hamkorlikni yo'lga qo'yish. Bu orqali biz har tomonlama siyosiy iqtisodiy jihatdan qat'iy ishonchli hamkorligimizni tiklaymiz. Bundan tashqari, mintaqada osoyishtalik saqlanishiga xizmat qiladi. Uzoqni ko'zlangan siyosat bor bu yerda. Birinchi o'rinda o'sha tinchlik. Masalan, kechirasiz, o'sha kechagi og'ir tuzumda qurol-yarog'lar, tanklar, BMP'lar, BTR'lar olib o'tilgan bo'lsa, bugungi kunda u yerga o'sha iqtisodiy jihatdan bir-biriga quriladigan texnologiyalar, elektr energiyasi yaratib beradigan texnologiyalar va hokazo barcha jabhalarga kerak bo'ladigan asbob-uskunalar olib o'tiladi. Trans-Afg'on temir yo'li loyihasini amalga oshishi nafaqat O'zbekiston, nafaqat Afg'oniston, balki yer yuzida tinchlik istagan tinchlikparvar xalqlar, millatlar uchun ham juda muhim ahamiyatga molik tarixiy bir hodisa, masala deb bilaman.